Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarim. Bugun men sizlarga eskiz chizishda ishlatadigan konstavarlarimni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu mana o'quv qurollarim. Birinchi bo'lib men sizlarga qog'ozlarimni ko'rsatmoqchiman. Buni men asosan kraskalarga ishlataman. Chizgan ishlarim. Buni bu qog'ozga e'tibor bergan bo'lsangiz, oldi tarafini ham, orqa tarafini ham bemalol ishlatursangiz bo'ladi. Mana shu qog'ozdan ishlataman. Tak, bu qog'ozimizni asosan akrillaga ishlatsa bo'ladi. Mana ichini ham ko'rsatib o'taman. Orqasi silliq bo'ladi. Bularni men hali ishlatmaganman. Bular oddiy sketchbuklar, tarshon. Buni grammi yozilmagan ekan. Так, Невская палитрана, тарshon qog'ozlari. И bu тоже акварельный anaqa. Bu mangala. И обычный A4 qog'ozlari, sketch markerlarga va asosan shularni ishlataman. Chunki bilsangiz kerak, sketch markerga agar mana bunaqa qog'ozli ishlatsangiz, sketch marker kraskasi ko'p ketib qoladi. Bunaqalarda bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Endigi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa bu kraska, ishlatadigan kraskam. Bu 36 ta rangli. Men buni 570 mingga olganman. Hozir ichini ochib ko'rsataman. Так, mana ichini ochib ko'rsataman. Buni men ishlatganman. Mana ishlatganman, shuning uchun palitram mana ishlatilgan. И bu ranglari. Mana 36 ta rangi bor. Bundan tashqari, ma ukrashenyasi uchun mana bunaqa akrilloga ma blestyashisini. Serebristi bilan zolotisti tsvetlarini olganman. Kraska markerlarni ustidan bemalol olib ishlatsa bo'ladi. Так, buni donasi 12 ming so'mdan ekan. Va kesichkalarim bu katta nomerli kesichka va bu yerda ko'rib turganingizdek har xil kesichkalar maydasi ham bor, ikkita nomerligi ham bor. Так, keyingi ko'rsatmoqchi bo'lganlarim bu avtokarandashlar. Men rosa yaxshi ko'raman, har konstavarga kirganimda avtokarandashlar olaman. Masalaga mana maslahat bermayman, bunaqa avtokarandashlar olishi bo'ladi, tez buziladi. Plastmassa naqa yaxshi emas. Bularni maslahat bermaymasligi olish. Bu endi meni birinchi olgan avtokarandashlarim. Так, plastmassalarni yaxshi emas deyishadi. Но, mana bu yaxshi, mana qo'limga tushgan. Например, tez sinib ketmaydi. Bu yaxshi. Buni men institutda o'qib yurgan paytimda olgan edim. Bulari menga uncha yoqmagan. Так, hozir aytaman sizlarga eng yaxshisini mana oxirgi olganlarim. Mana mashu menga rosa yoqdi. Bular 05ligi. Temirligi mana temirli avtokarandashlar. Bular menga rosa yoqdi. И plastmassadan mana bu ham yoqdi menga, yaxshi ekan. Bu mana zapaskalari. Har xil nomerlardan, то есть 05 07 lardan olganman. Daily dan ham olganman, Moped dan ham olganman. Bunaqasidan ham olganman. Mana har xilidan olib qo'yganman. Buni esingizda bo'lsa, videosini ham qo'yganman, o'zim yasaganman. Bunga avtokarandashlarimni solib qo'yaman.
Так, биодаманда мана фабрикастылы замаскасы эскизланусыдан чизишке яхшы. Буям замаска. Улла мана ок каламла, була кохинурке. Кохинур каламлары учусынып калган экен. Була мана штриховкага яхшы. Каламда чизганыңда кин устыда штриховка берсеңиз болады. Bu Kohinur rezinkası juda zor. Asobini yuzlarni chizvotganda chizganingizdan keyin mana o'chirishlarga yaxshi. Вот, Kohinurga. Так, rezinkalidan maslaki maslahat berish mumkin menga. Faber-Castell rezinkasi rosa yoqdi. Mana kattasini ham, kichkinasini ham olganman. Bu klyachka. Klyachkani bilsangiz kerak ham edi. Так, bu rezinkala так себе. И она резинка. А, bu Kohinur резинкасы. Bu ham yaxshi. Но menga eng yoqqani Faber Castell rezinkalari juda ham yoqdi. Вот. Так, bu narsalarni men eskizlar chizganimda ishlatganman, ko'rsatib o'tganman. Bu так eskizimni bo'yayotganimda ishlatganman. Bula glitterni kraskalar. A bula mana. Yaltirolar. Bularni ham eskizda ishlatganman. Ko'rgan bo'lsangiz, klei bilan kleylab turib, ustidan sepib ishlatganman. Buni ham har xil ranglari bor ichida. Вот. Bu yerda bu idishni ham o'zim yasaganman. Bu yerda mana har xil skotchlarim bor. Eskiz chizvotganda yopishtirib так kiyimni ham yopishtirib nima qilganman и eskiz chizvotganimda ham ustidan toqib qog'ozimni ana qilib qo'yaman, ko'chirib qo'yaman. Bu yerda har xil ko'chlarim bor. Har xil ranglari bor. Разные виды. Orasida mana bunaqa kichkina ko'chlar ham bor. Вот. Bu idishni ham o'zim yasagan edim. Endi keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu bunaqa markalar. Bu eskizni ustidan qorada chizib chiqaman. И men bularda ukrashenyalar berishga yaxshi. Mana bularda oxirgi olganlarim men bular rosa yaxshi ekan, menga yoqdi. Bular mana men ham yaxshi ekan, juda yoqdi menga. И buna золотистый ham bor edi. Так вот, золотистый. Shular yoqdi, zo'r ekan. Mana mana shunaqa markerlar. 005 ni olganman. 06. Mana bu jigarrang rangidan olganman. И mamunisi ham juda yaxshi. Mana mana shu ham yoqadi. Bu mana sketch markerim ichidan chiqqan. Sarg'ini ham olganman, lekin hali ishlatmaganman, to'g'risini aytsam. В основном ishlatadiganim mashina bu и вот эти. Shularni ko'p ishlataman. Так, yana nimani ko'rsatishim mumkin sizlarga? Bu Kohinur qalamlari. Так, buni ham olganimga ancha bo'lib qoldi. 720 mingga olganman. Bu yerda 72 ta rangi bor. Вот, buni 72 ta rangi bor. И yana sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim bu sketch markerlar. Menda mana birinchi olganim 80 talik edi. Yana bitta sketch markerim bor edi, uni уже так качествосы menga yoqmagan, ishlatganman, tez tugagan и всё, выкинула. Bu yerda 80 talik, bu 120 talik. Вот. 120 talik ham mana ranglari. Вот. Mana bunaqasi touch bo'l degani. Qorasi bo'l. И mana 80 talikim.
Bu sakson taliki. Так. Korotgan bo'lsanglar, na bu markerimda, na bunisida telesniy ranglar yo'q. Nimaga? Chunki men telesniyni alohida olib qo'yganman. Mana alohida bu idishimda faqat telesniy ranglarni olganman. Hammasi telesni tsvetli, osnovnom 27, 109, 134. Buni ichida polnostyu telesni tsvetlarni yig'ganman. 40 tacha marker bor, hammasi ishlaydi. Tez-tez yangilab turaman. Telesni ranglarni men ko'proq olaman. Hammasi telesni tsvetlar. Mana qizli masligi hamma konstovarlarni ko'rsatdim. Yana nimadirlar qiziq bo'yotgan bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.